Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilar. Mana hozir Navoiyga ketyapmiz. Bitta mishalka, tandir ham olib oldik. Bitta apparat ham qo'yamiz. O'zimiz do'kondan olamiz. Xohlasa mana shu aka aytishgan edi. O'sha biznes qilaman, novvoychilik qilaman deb do'koni bor ekan. Mana shu eltib beramiz, xudo xohlasa borib, o'rnatib, установка qilib, tandirni ham o'rnatib beramiz. Tandir Purish aka bilan mana bizni kuzatishda davom etsalaring ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa. Bosoring usta. Kimga mana shunaqa komplekt novxona qilib berish yoki o'sha установкалari kerak bo'lsa, tandir, mishalka, non yasaydigan apparat. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Apparatlarimiz bor mana. Tayyorlari. Tandirimiz mana gorilkasi ham bor. Komplekt ko'rdik. Mana shu apparatni olib boramiz mana. Bu tayyorlari ham bor. Qoliplarimiz ham bor. Bittaligimiz ham bor mana. Pastda nomerlar qoldiramiz akalar, aloqaga chiqsalaring, narxlar kelishgan holda O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Qo'shni davlatlarga Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Rossiyaga ham beramiz. Через kargo orqali ehtiyotini qilib olib borib berishadi shopir akalar. Gazini bosamiz akalar.